Yani nabattaki mana misallarni ko'rib chiqamiz. Va birinchi misol, kaning qanday qiymatlarida ushbu funksiyaning aniqlanish sohasi mana bunday to'plamdan iborat bo'ladi. Misolni yechamiz. Mana aniqlanish sohasiga e'tibor bersak, 1 aniqlanish sohasiga tegishli emas. Demak, bu degani x ning 1 ga teng bo'lgan qiymatida mahraj 0 ga teng bo'ladi. Shunda bu funksiya aniqlanmagan bo'ladi. Demak, x barobar 1 da mahraj 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni 1 ning kvadrati qo'shuv k ko'paytiruv 1 qo'shuv 1 teng 0 bo'ladi. Bundan k'ni topamiz. K teng 1 ga 1 ni qo'shsak 2, o'ng tomonga o'tkizsak minus 2 bo'ladi. Demak, k minus 2 ga teng bo'lganda bu mahraji x kvadrat minus 2x plus 1 bo'ladi. Bu x minus 1 ning kvadratiga teng bo'ladi. X ning x 1 ga teng bo'lganda bu ifoda 0 ga teng bo'ladi. Natijada bu berilgan funksiya 1 da aniqlanmagan bo'ladi. Demak, shunday qilib k teng minus 2 da berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi mana bunday to'plam bo'ladi. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bizga funksiya berilgan. Mana ikki taqsimdan iborat ekan. Agar x modul jihatdan modul x ning moduli 3 dan kichik bo'lsa, funksiya mana bunday aniqlanar ekan. Agar modul x katta yoki teng 3 bo'lsa, bu holda 5x minus 1 formula bilan aniqlanar ekan. F x kvadrat qo'shuv 7 ni toping. Xo'p, endi f x kvadrat qo'shuv 7 ni topamiz. Xo'p, buning uchun x kvadrat plus 7 ni mana bu shartlarni tekshirishimiz kerak. Qaysi bir shart bajariladi? Ya'ni x kvadrat qo'shuv 7 ning modulini ko'ramiz. X kvadrat manfiy emas. X ning har qanday qiymatida manfiy bo'lmaydi. 7 ni qo'shsak, demak musbat son hosil bo'ladi. Musbat sonning moduli o'ziga teng x kvadrat plus 7. Va x kvadrat 7, x kvadrat qo'shuv 7 3 dan katta. Mana bu 3 dan katta. Mana bu tengsizlikni qanoatlantiradi. Mana bu tengsizlik bajarilyapti. Demak, f x kvadrat qo'shuv 7 ni biz mana bu formula orqali topishimiz kerak ekan. Teng 5 ko'paytiruv x ning o'rniga x kvadrat qo'shuv 7 ni yozamiz. Minus 1. Yana soddalashtirib qo'yish qoldi xolos. 5 x kvadrat 35 minus 1 34 bo'ladi. Xo'p, shunday qilib javob f x kvadrat qo'shuv 7 mana bu ifodaga teng. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Bizga mana bu tenglik berilgan. F 1 ni toping. Demak, mana bu ifoda o'rnida 1 turibdi. F 1 ni toping. Buning uchun x ning qanday qiymatida 3x minus 2 taqsim 2, ya'ni mana bu ifoda 1 ga teng bo'ladi degan savolga javob beramiz. Teng 1. Tenglikni yechamiz. 3x minus 2 teng 2 ko'paytiruv 2. 2 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 4. Bundan x ni topamiz. 4 taqsim 3. Demak, x 4 taqsim 3 ga teng bo'lsa, mana bu ifoda 1 ga teng bo'lar ekan. Mana 1 ga teng bo'lar ekan. Ha, kelinglar x ning o'rniga endi har ikkala tomonni, barcha x larning o'rniga shu tenglikda 4 taqsim 3 qo'yib chiqamiz. Bu holda chap tomonda f bu ifoda 1 ga teng bo'ladi. Teng o'ng tomonda x kvadrat 4 taqsim 3 ning kvadrati minus 4 taqsim 3 minus 1 teng 16 taqsim 9 minus 4 taqsim 3 minus 1. Umumiy mahraj topamiz. 9 umumiy mahraj 16. O, bunga 3 ko'paytiriladi. Bunga 9 ko'paytiriladi. 12 minus 9. Soddalashtiramiz. 12 dan 16 dan 12 ni ayirsak, bu yerda 4 qoladi. 4 minus 9 minus 5 bo'ladi. Demak, minus 5 taqsim 9. Shunday qilib javob f1 minus 5 taqsim 9 ga teng ekan.